Dünyada tapkanın da arzımaydı bu zizden de da kuvvet olup yaşayman fakat sizni aytken söz izden de da kemingizni bildirmagansız kamingizni bildirmagansız bardoş kılıp küzingizdegi Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Oqoltin mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Xalim akamni 58 yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Sabohat opamga ham ajoyib guldastalarimiz bor. Barcha sovg'alar o'g'illari Shavkat akam, Shokir akam, qizlari Zarnigor opam, Hamida opamlar, kelinlar Nabiralar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli vatandoshlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta va hurmat va ehtiromga davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib insonni, oila ustuni, mehribon otani, ya'ni Xalim akamni davra markazga chorlab qolganda bitta guldura asqat deglasa asosida marhamat. Assalomu alaykum. Xalim aka tavallud kuni muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, xursandchiliklar. 58 yoshlarni qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon o'g'il-qizlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizda biz uchun katta shodiyona. Bizning oilamiz ustuni, turlar rohimiz, shogird tog'imiz, tirik qalqonimiz bo'lgan padarimiz, ulamiz 58 yoshlarni qarshi olmoqdalar. Albatta otajonimizga eng chiroyli sovg'alar bilan tashrif buyursangiz mehmon qo'yganlar. Aynan siz uchun dunyodagi eng chiroyli, eng aziz sovg'ani keltirganmiz. Buyuk Rahmonning kalomlari tushirilgan, insonni iymonni yanada mustahkam qiladigan, xonadonlarga fayzu barokat keltiradigan eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari joy namozlar, tasbihlar, zamzam suvlari, barcha komplektatsiya aynan siz uchun albatta o'g'il qizlar nomidan guldura asqatlar bilan birgalikda. Qamingizni bildirmagansiz, bardosh qilib ko'zingizdagi qamingizni bildirmagansiz. Hatto bir birgalikda. Qamar tushmas qor yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, ajoyib bo'lgan sovg'alar sizga muborak bo'lsa, albatta har doim farzandlar baxtiga sog'u salomat bo'lib yuring. Har doim farzandlarga duogo'y bo'lib, to'ylarida albatta Sabohat opa bilan bosh bo'lib yuring. Har doim birgalikda farzandlarga duogo'y bo'lib yuring. Albatta hali bu hammasi emas. Kecha man Shavkat aka, Shokir aka bilan qizlaringiz Zarnigor opam, Hamida opamlar, kelinlar va nabiralar nomlaridan barchalar sovg'alarni qabul qilib olasiz. Kecha man akamlar bilan gaplashsam, akalar ertaga nima deb qo'yatsam, jonimizni davra markaziga taklif etsangiz, oilamiz ustuni bo'lgan qiblagohimiz yonlarida oilamizning farishta insoni bo'ladilar. Bizlarni mehribonimiz, oyoqlari ostida jannat bo'lgan onajonimiz shu yerda bo'ladilar. Albatta onajonimizga eng chiroyli sovg'alarni, eng chiroyli gullarni olib kelishingizni xohladik. Nimagaki onajonimiz biz uchun tunlarni bedor o'tkazdilar. Hali hanuzgacha biz uchun yedib yuguradilar. Hattoki bemor bo'lsak ustimizdan ketmaydigan onajonimiz, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimizga eng chiroyli gullardan olib kelasiz deganlar, aynan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar albatta farzandlar nomidan, o'g'il qizlar nomidan guldura asqatsanglar bilan birgalikda. Almasın, sözlü borlu gün gün
البته خیلی مخمسی ماست این اساس چون بر بردن میخربان اول خزاییس یه نبرد نجیب سوغات ایرلا پیدا کی خاندان مسکت تشریف بیفزاییس اول ماز استونو بولگیر آتا جان ماز بزرگ میخربان ماز جنت مکان ماز آن جان ماز گیر خلب ماست که یه نگی ماست که تو خطر دل سخن از اول بادیت کسی پیستی بیت ماسیان در اگر مایل سنجیس خیلی مکی سوغات ما این اساس گیر درگیر فرزند دیز تو خطر دل سخن از اول بادیت قبول خراب ولاسس آتا آنم گذاشت باشند تا الله خم اسرعیت جان آنم ده غرور خودرت تاغم آتام ده اولاد در خواجهم اولاد بارلگم آتام دملتم ده آنم جنتم آخو خارس در اولاد کوزم نی من ناسه مزبونه ایتگن سوزم نی اولاد سز لذتی یختر عمرم نی آتام دملتم ده آنم جنتم الهام الهام باشم این ماتم نه کزدرن یاشتن ما هیچ بر آنم نه تویلدن کورش سنفرزن درم نه آتم دملتم ده آنم جنتم از این دن سوره من دایم اللهام اولر در یالغزم اولر پناخم اولرسز خالمیده هیچ بر پناخم آتم دملتم ده آنم جنتم دیم آن شده جواب های سطح لازم اول کزلر نمیدن قبول کن بالا سبتا یه نبود با تولد دیون رد تو قول گیم کلر اجایم بینم در مبالی بس البتا خلی با خمه سیماز نمگید سنگیز اول کزلر اینگیز طلب لد و استقلر گیم بینوان این اصلا چون یه نبود میخما که ترگیمز یعنی اجایم خواننده خم سازنده نمدر شده که بدن مرکز گه چارلر خولنده ما اتا آنه حقه دیگه شرایل خوشغ نه بطا جانلی ترزده این اصلا گیم باشده شرایل خلی بشتمز بخمه Turib man xatim kelib, g'urur taxtoyasida yuribman davrim surib, dadamni soyasida ravon umr yo'llarim, gulzorim yo'llarim, ko'kaytar qo'llarim, dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech solmadim. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech solmadim, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida, turibman ko'ksim Dadamni soyasida Kerakligi davlatim Osh pishirar savlatim Onam mening jannatim Dadamni soyasida Topganlarim to'y bo'ldi So'yganlarim to'y bo'ldi Qalqur-qurga to'ldi Dadamni soyasida Dadamni soyasida Dadamni soyasida Yuribman davrim surib, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida, turibman qaddim kerib, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida. Rahmat xalqaga mana shu joy bo'lgan ota haqidagi qo'shiqlar aynan sizga atalganda albatta o'g'il qizlaringiz nomlaridan albatta hali bu hammasi emas nimagaki xalq aka tug'ilgan kunda joy bo'lgan to'rtta do'stdagi shamchiroqchilarni o'chirmasa yaxshi tilaklar ezgu niyatdan qilmasak nimadir kamday shu sababli aynan siz uchun joy bo'lgan to'rtdan hattoki to'rtta do'sting ham davlatim otam degan so'zlar tushirilgan aynan siz uchun kerakman shamchiroqchilarni yoqib beraman endi yaxshi tilaklar ezgu niyatdan qilib o'chirib berasiz xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklar ingiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Marhamat. Happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday to you. Cha cha cha.
Samoqat xolamga bersam, 2 og'iz yashlaylarda Xalim aka uchun aytasiz, sizdan eshitsak rahmat. Aya tumbaylar. Rahmat. Aya. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, hammalarga rahmat, hurmat qilganingiz uchun. Siz kelgan mehmonlarga ham rahmat. Hammalari sog' bo'lsin, xushaqarisin. Tilagim shu sog' bo'lsin va omon bo'lsinlar mahallamizda. Farzandlarimga ham shu nevaralarim. Farzandlar kamolini ko'rib, nevaralarning kamolini ko'rishlik ham nasib etsin. Hamisha tanis xati dili xotirjamligini bilsin. Kasb-ko'rlar umrjonlarga baraka bersin. Boshimizga omon bo'lsinlar. Dada jonisi sog' bo'ling. Bu jonisi deyam ya. Bu jonisi omon bo'ling. Boshimizga sog' bo'ling. Thank you.
بار تولد ایامل اچه بایرمان خوصت چگلرگیز برونگی شکرانه کلرگیز خوشتی دملرگیز باری باسل و دینه شده چرایلی بایرمان دولنده چرایلی فتاسی سیبرن دوام میتونه خوصو خمامز یخ رفتر بولمز برونگی سنگه استرگو چرا سمرگیز شو بولمز بخمان خمامز یخ رفتر بولم برونگی سنگه تاریخ زنوان اخلاقی چرایلی خلی بخور لفقیمز بخمان گنده گل آباد فتاسی سیبرن بچه غلگه میخمالنگه بنده اخشام بینگیز خیزی اوچنه ایمز رحمت بچه Kendine kesin kendine. Gelin hemşire.